O'zbekiston, Qozog'iston yoki Qirg'iziston. Eng arzon benzin qayerda? 19-dekabr kuni Qozog'iston energetika vaziri K. Bazumbayev hukumat yig'ilishida Qozog'istonda motor yoqilg'isi narxlarining qo'shni mamlakatlardagi narxlar bilan taqqosladi. Tadbir davomida ma'lum bo'lishicha, Qozog'iston neft mahsulotlari bozordagi vaziyat barqaror. Yoqilg'i moylash materiallarining yetishmasligi kuzatilmayapti. Qozog'istonda 92 markadagi benzinning o'rtacha chakana narxi 154.8 tenge, ya'ni 3475 so'm 26 tenge teng. Qozog'istonda dizel yoqilg'isining narxi 193.2 tenge, ya'ni 4337 so'm 34 tenge teng. 2018 yil 10-dekabr holatiga ko'ra respublikada neft bazalarida yoqilg'i moylash materiallarining qoldig'i miqdori ichki bozorning ehtiyojlarini qondirish uchun yetarli. 92 markadagi benzinning zaxirasi 267,5 ming tonna, dizel yoqilg'isi esa 143,2 ming tonna. Taqqoslash uchun Bozumbayev qo'shni mamlakatlardagi yoqilg'i quyish shoxobchalarida mavjud bo'lgan o'rtacha narxlarni keltirdi. Uning so'zlariga ko'ra, Rossiya Federatsiyasida benzinning chakana narxi 230,5 tenge, ya'ni 5174 so'm 73 tenge teng. O'zbekistonda 273 tenge, 6128 so'm 85 tenge. Qirg'izistonda 234 tenge, 5253 so'm 30 tenge. Rossiya Federatsiyasida dizel yoqilg'isining narxi 246,5 tenge, ya'ni 5533 so'm 93 tenge. Qirg'izistonda 250,8 tenge, ya'ni 5630 so'm 46 tenge. O'zbekistonda 208 tenge, ya'ni 4669 so'm 60 tenge. Eslatib o'tamiz, 16 noyabrdan O'zbekistonda 1 litr 80 markadagi benzinning chakana narxi 4000 so'mga teng. 91 markadagisi esa 4,5 so'm. Dizel yoqilg'isi 4800 so'm. Eko dizel yoqilg'isi 4900 so'mda tashkil etadi. Shu bilan birga noyabr oyi o'rtalarida Toshkentdagi Lukoil yoqilg'i quyish shoxobchalarida import qilinadigan Rossiya benzini va dizel yoqilg'isining narxi yangilandi. Unga ko'ra 92 markadagi 1 litr benzinning bahosi 7200 so'm. 95 markadagisi uchun 7800 so'm. Dizel yoqilg'isi uchun 1 litrning bahosi 8000 so'm. Eslatib o'tamiz, avvalroq O'zbek neft gaz rahbari prezidentning benzin narxi pasayishi haqidagi so'zlarini tushuntirgandi.